Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan julien kardinochka tayyorlaymiz. Bugun bizga tayyor slayonli xamir kerak bo'ladi. Menda muzi xamiri. Mana shunaqa 2-3 mm qalinlikda yoyib olamiz va 12 ta bir xil bo'lakka bo'lib chiqamiz. Mana shunaqa lentacha shaklida qilib. Endi tayyor julien qolipimizga xamirni o'rab olamiz. Bu qoliplarni beshi bozordan sotib olsak bo'ladi yoki profilimda aynan shu qoliplarni uy sharoitida qanaqa tayyorlash mumkinligi haqida video bor. Bemalol kirib ko'rsanglar bo'ladi. Mana xuddi shunaqa qilib xamirni yopishtirib chiqamiz. Qolipdan oson ko'chadi bu xamir. Hammasini shunaqa o'rab oldik. Endi kardinalarimizga tuxum surib, kunjutga botirib chiqamiz. Mana kunjutga botirib, listga terib oldik. Endi kardinalarimizni qizib turgan duxovkada 180 gradusda qizarguncha pishirib olamiz. Mana shunaqa qolipidan osongina ko'chadi. Yarim kilo qo'ziq qorinni qaynoq suvga ulitib qo'yamiz. Gazga skavorodkani qo'yib, o'simlik yog'i solamiz, piyoz solib qovuramiz. Oddiy tovuq filesini yarim kilodan mayda to'g'rab qovuramiz. Murch, tuz va chesnok qo'ydim. Qovuramiz, shunaqa suvi ajraladi. Endi qo'ziq qorinni mayda to'g'rab solamiz. Qo'ziq qorindan ham suv ajraladi. Suv qurishini kutmasdan 200 gram qaymoq, 150 gram eriydigan sir solib, mana shunaqa massa qo'shib bo'ladi. Tegini o'chiramiz. Endi korzinachkalarimizni qiymamiz bilan to'ldirib chiqamiz. Sir solib, yana 15 minutga duxovkaga qo'yib, sirini eritib olamiz. Mana chiroyli bo'lib pishib chiqdi. Endi korzinachkalarimizni zelin va pomidorlar bilan bezatamiz. Mana tayyor. Shunaqa ham sochni, mazali, juda ham zo'r julien. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Mana oralari uydagilaringizga yoqadi degan umiddaman. Hammaga yoqimli ishtaha.